İşləyib ha mana. Allahqa şükür. Qoyamız az. Siyon qaqlanız iş jarayon. Avvalan bir assalomu alaykum hamma-hammaga. TikTok ahliga. Shukrlar domlani qaytsin tuda ustida bitta ikkitasi chiqibdi. Bitta ikkitasi kuchanib o'qi, o'qi debdi. Bu aqlli. Sen aqlli bo'lsang, soqol qo'yib turib nakibga kiymading, tushundingmi? Bespanyatga. Sen ko'chani bo'lasan. Sen otangni puliga yashab ishonib yuribsan. O'shaning uchun shunday qilasan yoki otangni biznesini olib turib davom etkizyapsan, senga bilinmaydi-da. Sen aralaşma. Afşin ben şükürler domla kayıtmaslık tarafta varım. Çünkü kibirli insan domla buluşu hakkı yok. Kibir hakkı da özü yapardı. Uzur soramagan çıkıp. Mala Allah geçirsin, Allah geçirsin de geldi. Musafirler geçirişi ne mi buladı? Çocuk antayın tozalaydı. Tuda suza deyip. İyi, lagan bardar bu mu? Çünkü mi? Lagan bardorlar u dunyoda nima bo'lishini bilasanmi? Sen o'shandaqa lagan bardorsan. Senga foydasi tekkan bo'lishi mumkin domlani. 90% odamga foydasi tekmagan. To'g'ri motivatsiya bergan bir paytlar. Rahmat o'shasi uchun. Lekin domla kibrlandi. Domlani puli ko'paydimi, quturib ketdi. O'shaning uchun bosib yurish kerak. Bunda qissa yurish kerak desam qo'pol tuyuladi, bossib yurish kerak. Og'ayni, ya'ni kepganda hayvonni orqaga qarab qolmasin. Musofirlar bilan o'ynashma, yesa bor-ku. Yesa, seni yeyishga o'tsa, bir sekundda hazm qilib sandiqlarni. Tushundingmi? Sen qissib ishingni qilda, o'qib yuraver. Eshitdingmi? 77% odam o'qimagan. To'g'ri, o'qiganlar ham 10% o'qiganlar ham bunda 10,000 ta odam o'qigan bo'lsa, bechoralar ishga kira olmay yuribdi. Erkak bo'lsang, qishiq ayvon kepka. Ayvoning kepkani ham ayvoni o'zingni basharanga o'xshab turibdi. Erkak bo'lsang, borana, o'qiganlar kirgiza. Aqlli, aqllili qilasan, nima guruhga kirib ol. Qisib yursang, qisib yur. Sen figuranga ishonma, figurangni bor-ku, ikkita qanotingda. Shuni sug'rob sindirib tashlayotgan bolalar bor-da, sen ishonma, musofirda shunaqa bolalar bor-da. Qanotchangni sindirib qo'yadi, endi o'sayotgan qanotingda. Qanotsiz keyin yurasan musofirda, nima Rossiyaga kelib, yer kovlab bizga o'xshab kapat qilib. Tushundingmi? Shunday qiladi.